Assalomu alaykum, akalar, yaxshimisizlar? Charchamay. Akalar, beton quyish xizmati ko'p joylarda подушка lar kovlanib quyiladi, chuqurligi 30, eniga 60 bo'lib, biz yer tepasiga quydik mana подушка miz. Bo'yiga 30, eniga 60, sababi uchastka ko'chadan past. Shuning uchun подушка ni tepaga qo'ydik, yer tepasida. Bular ko'milib ketadi bu подушка miz. Tepa 70 bo'lyapti. Tepa lentamiz mana, уже tepani ham boshlayapmiz. Mana, xudo xohlasa, 70 ga 40. Birinchi xonamiz 5 ga 3,5, ikkinchi xonamiz ham 5 ga 3,5, и uchinchi xona ham 5 ga 3,5 bo'lyapti. Oxirgi xonamiz ham 5 ga 3,5. Hammasi 5 dan bo'lyapti. Xudo xohlasa. Bu yerda eshik qo'yib ketyapmiz. Podval bo'ladi mana. Xudo xohlasa, hali bu quyilib bo'lgandan keyin yana chiqaramiz Zohid Uz kanaliga. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, telefon qilaverasizlar. Telefon nomerlarimiz 94 731 18 00. Andijon, Sharxon, Bo'z, xudo xohlasa, Asaka, kelishib olsak, borilib quyilaveradi. Опалубка lar bor mana. Liniyalar joyida. Bitgan holatini ham tashlaymiz, akalar. Xudo xohlasa, Zohid Uz kanaliga chiqaramiz. Sog' bo'linglar, tinch bo'linglar. Ishlarga omad hammalaringizga.